Ben de üç dokuzdan bitirişim kereyim. Bitirim. Ya rahmet. Dokuz oldu. Berek edersin. Hasan Bey. Hani? Rahmet. Döde. Şimdi başlayalım. Hani. Ben bekleyeceğim. Bırak kırsa. Ruhsat bir yerin gidiyen bu. Razırışıydı. Razırışıydı. Şimdi basıp koyarız. Razırışıydı mı? Ya bu fikir işiydi mi? Bu nasıl çıkardı? Doğru. Şimdi basıp koyarız. Bir yan kırardı ki. Az Dani Mehmet ben de yaz uketi attı. Az hiç kim yok. Siz yaz yaptı. Bala kırma yaptı hala. Baş. Böyle başlıyorum ama. Ya bala kırsa başlayız değil mi? Bala kırmasayım babri yazıp zapsı koyuş gerek. Anı o zaman hiç kim kırmasayım. Aç çöt gittik. Böyle ki yazıp. Aynen aynen. Hop. Sen böyle ki. Yazıp yazı oraya. Başla oraya. Başla. Tak. Demek. Assalamu aleyküm. Hürmetli. Demek. B26, B27 guruh talabalari. O'quv dars jadvaliga asosan sizlarda har dushanba kuni 2-chi juftlikda favqulodda vaziyatlar qoramasi fanidan takmin texnosfera xavfsizligi kafedrasi dotsenti Abdazim Shavkat Hakimovich dars olib boraman. Rahbariyat topshirig'iga asosan hozir sizlar bilan demak ma'ruza mashg'ulotlarini olib boramiz o'rtoq talabalar. Demak ma'ruza mashg'ulotlarini olib borib, demak keyinchalik amaliy mashg'ulotlarni ham siz bilan birga olib boramiz. Endi favqulodda vaziyatlar fuqaro muhofazasi fanining o'zi nima o'rtoq talabalar? To'g'ri, albatta biz sizlar bilan sahar kechroq uchrashamiz texnik sabablarga ko'ra endi. Bu o'ylaymanki yana shu sizlar 28 soat ma'ruza mashg'ulotlari 28 soat amaliy mashg'ulotlar o'tib, darslarni to'liq hali o'zlashtirib olasizlar. Va qo'shimcha sizlardan shu narsani iltimos qilardim. Agar qo'lingizda qalam, ruchka bo'lsa, albatta daftaringizlar bo'lsin. Demak, shu darsdan ma'ruza mashg'ulotlari, demak 93-384-2248 93-384-2248 o'rtoq talabalar, bu mani shu nomerda Telegram bor. Telegram ochib, ba'zi uzoq joylarda turadigan, internet aloqalari yetolmaydigan ukalarimiz, singlarimiz bo'lsa, Telegram orqali bir-birimizga topshiruv, men topshiruv berib, sizlar o'sha topshiruvlarni yechib, Telegram orqali jo'natib tursanglar, demak biz darslarni ancha o'zlashtirib olamiz. Endi favqulodda vaziyat fuqaro muhofazasi fanini o'zi maqsadi nima? Nima uchun bu fan sizlarga o'qitilyapti? Nimaga kerak bu fan? Endi ozgina o'tgan darslar haqida jinday tushuncha beramanda o'rtoq talabalar, shu tushunchalar bilan yana darsimizni davom ettirib ketamiz. Endi fuqaro muhofazasi nima? Fuqaro muhofazasi birinchi navbatda, demak, shu yerda to'xtaymiz. Endi bu fanni sizlarga nimaga o'qitilyapti oliygohlarda? Demak, O'zbekiston Respublikasi prezidentining 1998 yil 11-dekabrda qabul qilingan 2023 farmoniga asosan O'zbekiston Respublikasida aholini tabiiy texnika ekologik tushlardan muhofaza qilishga hamda xalq xo'jaligi inshootlarini barqaror ishlariga javobgar qilib, demak O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri tayinlandi. Demak O'zbekiston Respublikasida fuqaro muhofazasini boshlig'i O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri ekan. Endi fuqaro muhofazasi korxonalarda, ishxonalarda, umuman boshqa tashkilotlarda tashkil qilinish asosan ikki xil prinsipda amalga oshiriladi o'rtoq. Birinchisi esa hududiy prinsip. Masalan, respublikada bosh vazir fuqaro muhofazasi boshlig'i, viloyatlarda viloyat hokimi fuqaro muhofazasi boshlig'i, shaharlarda shahar hokimi shahar fuqaro muhofazasi boshlig'i, rayonda rayon hokimi fuqaro muhofazasi boshlig'i. Ikkinchi prinsip bu ishlab chiqarish prinsipida amalga oshirish. Ya'ni masalan, oddiy misol, mana oliy ta'lim vazirligi misol bo'ladi. Masalan, ishlab chiqarish korxonasi ham bitta o'tirsa. Demak, O'zbekiston Respublikasi oliy ta'lim vaziri, demak, respublikada oliy ta'lim sohalari bo'yicha fuqaro muhofazasi boshlig'i. Undan keyin ishlab chiqarishga tushadigan bo'lsak, korxonaga tushadigan bo'lsak, masalan, institut lektorlari, demak, fuqaro muhofazasi boshlig'i. Kollej direktorlari, litsey direktorlari, masalan, fuqaro muhofazasi boshlig'i masalan. Yoki masalan, O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati misolida oladigan bo'lsak, kompaniyani boshlig'i O'zbekiston Respublikasi temir yo'l aksiyadorlik jamiyatining, demak,
fuqaro muhofazasi boshlig'i. Undan keyin bizda bilasizlar, ERUL bor, mintaqaviy temir yo'l o'zillari, mintaqaviy temir yo'l o'zillarining boshliqlari, fuqaro muhofazasi boshlig'i. Undan keyin stansiyaga tushamiz. Stansiya boshlig'i, fuqaro muhofazasi boshlig'i. Shu hisobida O'zbekiston temir yo'llari aksionerlik jamiyatiga qarashli barcha korxona muassasalaridagi, demak, birinchi rahbar bu fuqaro muhofazasi boshlig'i ekan. Demak, bu fanni sizlarga o'qitishdan asosiy maqsad shunday ekanki, demak, kelajakda shu bitiruvchilarimiz, demak, korxona muassasa rahbari bo'ladi. Bular umuman favqulodda vaziyat haqida, fuqarolarni favqulodda muhofaza qilish haqida bir tushunchaga ega bo'lsin degan talab qo'yilgan va shuning uchun sizlarga mana 28 soat leksiya, 28 soat amaliy mashg'ulotlar berilgan masalan. Demak, nima uchun kerakligi hozircha, demak, kelajak rahbar bu narsani bilishga, nafaqat rahbar, qolaversa O'zbekistonning har bir fuqarosi favqulodda vaziyatlarda harakat qilishni bilishi shart. Buning uchun O'zbekiston Respublikasida 1999-yil 20-avgustda aholi hududlarini tabiiy hamda texnogen tushdagi favqulodda vaziyatlarda muhofaza qilish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonuni ham chiqarib qo'yilgan o'rtoqlar. Endi shu narsani yana tushunib qilish kerakki, shu narsani tushunib berish kerak sizlarga. Endi favqulodda vaziyatning o'zi nima bo'ladi? Favqulodda vaziyat bu ma'lum bir hududda ro'y beradigan holat. Hozir qanday holatligini o'rganamiz. Bu holat qanday talafotlar olib keladi? Birinchi navbatda, demak, aholi qurbon bo'lishiga sabab bo'ladi. Ikkinchisi, moddiy boyliklarning moliyalik boyliklar yo'qolishiga sabab bo'ladi yoki esa buzilishiga sabab bo'ladi. Uchinchisi, demak, aholi turmush tarzini izdan chiqaradigan holat. Mana bu favqulodda vaziyat ekan. Xo'p, favqulodda vaziyat, demak, birinchisi moddiy boyliklar ishdan chiqardi, aholi turmush tarzini izdan chiqardi, insonlarni qurbon bo'lishiga olib keladigan holat favqulodda vaziyat ekan. Endi o'rtoq talabalar, favqulodda vaziyat o'zi qanday turlarga bo'linadi? Favqulodda vaziyatlar bo'linadi, demak, bo'linadi quyidagi holatlarga. Birinchisi, demak, tabiiy tusdagi favqulodda vaziyatlar. Bu tabiat injiqliklari. Bizning hozirgi kunda, demak, bo'lishi mumkin bo'lgan holat. Birinchisi, suv toshqinlari jarayonlari. Ikkinchisi, yer qimirlashlari, vulqon otilishlari, masalan, qor ko'chkilari. Masalan, temperaturani keskin o'zgarib ketishi, masalan, yoki bo'lmasa o'rtoq talabalar epidemik holat ko'rish. Mana hozir butun dunyoda bizda tabiiy tusdagi favqulodda vaziyat xuruj qilyapti. Masalan, Yevropadagi, Lotin Amerikasidagi, yoki o'sha Amerika Qo'shma Shtatlari, yoki o'sha o'sha rivojlangan kuchli davlat, Angliya, Fransiya, Germaniya, shunga o'xshagan joylardagi hamma yerlarda insonlarning, demak, ko'p miqdordagi qurbon bo'lishiga sabab bo'ldi. Sababi, demak, epidemiologik holat buzilgan, koronavirus degan virus tarqalgan. Shuning bilan birgalikda o'rtoq talabalar tabiiy tusdagi favqulodda vaziyatlarga kiradi, yana, demak, epizodiya bo'lishi, hayvonlar orasida kasallik tarqalishi, epifitotiya bo'lishi, o'simlik dunyosida tarqalishi. Mana bu tabiiy tusdagi favqulodda vaziyatlar. Ikkinchisi, keyin texnogen tusdagi favqulodda vaziyatlar. Texnogen tusdagi favqulodda vaziyatlarga asosan inson bilan texnika o'rtasida uzviy bog'liqlikda bo'ladigan holat. Demak, qanday? Demak, birinchisi avariyalar, transport avariyasi, temir yo'l avariyasi, aviatsiya avariyalari masalan. Keyingisi yonuvchi korxonalardagi avariya, portlovchi korxonalardagi avariya. Keyingisi masalan bino inshootlarini qulashi, gidrotexnik inshootlar, yukonsam masalan kommunikatsiya sistemalaridagi avariyalar, masalan mana bu hammasi ham tabiiy tusdagi favqulodda vaziyat. Mana ko'rinuvchi, masalan oddiy misol, samolyot avariya bo'lishi natijasida moddiy zarar ko'riladi, bir necha million dollardan samolyot. Ikkinchisi, inson qurbon bo'ladi, o'sha portlagan joyda aholi turmush tarzi vaqtincha izdan chiqib qoladi. Masalan, moddiy boyliklarga zarar kelgan. Mana ko'rasiz, bu favqulodda vaziyat shu ekan. Oxirgisi, demak, ekologik tusdagi favqulodda vaziyat bu ekologiyani buzilishi,
Mana biz uzoqmiz. Oral bo'yi shaharlar, Qoraqalpog'iston, Xorazm, mana Buxoro, Surxondaryo ba'zi bir joylarda yerlar shoxon bo'lib ketgan. Ekologik problema. Azon qatlamini yig'ilishi. Yo'qom san ichimlik suvini kamayib ketishi. Mana bu ekologiya bilan bizni o'rab turgan, bag'riga olib turgan tabiat ekologiya bilan bog'liq bo'lgan favqulodda vaziyat bu ekologik tushdagi favqulodda vaziyatlar. O'zbekiston Respublikasining 1998-yil 7-oktyabr qabul qilingan 427-chi qaroriga asosan Vazirlar Mahkamasining demak favqulodda vaziyatlarda aholi xatti-harakati degan qaror bor. Bu demak biz favqulodda vaziyat yuz berganda aholi xatti-harakat qila bilishlari kerak. Shuning bilan birga 1998-yil demak 27 oktyabrda qabul qilingan 455-chi O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining qarori bor ekan. Bu qaror demak O'zbekiston Respublikasida bo'lishi mumkin favqulodda vaziyatlar, to'g'ri, favqulodda vaziyatlar klassifikatsiyasi ekan. Demak, biz sizlar bilan favqulodani tushunamiz. Favqulodda vaziyat ma'lum bir hududda ro'y berishi mumkin bo'lgan holat. Bu holat demak aholi turmushlaridan chiqaradi, moddiy boyliklarni ishg'ol qiladi hamda insonlarni qurbon bo'lishiga olib keladigan holat mana bu favqulodda holatlar ekan. Endi o'rtoq talabalar, yana shuning bilan aytish kerakki, demak biz demak o'rganayotganlardan biri demak qanday harakatlar qilish kerak aholi. Demak favqulodda vaziyatlar yuz berganda aholi demak O'zbekiston Respublikasining 1999-yil 20-avgustda qabul qilingan demak aholi hududlarini tabiiy texnogen tushdagi favqulodda vaziyatlardan muhofaza qilish to'g'risidagi qonunga asosan mana shu ishlarni amalga oshirish kerak ekan. Biz bugungi darsimiz demak mavzu daftaringizga yozib qo'yishlarini so'rayman. Qora muhofazasi himoya inshootlari ekan. Xo'p, himoya inshootlari demak o'quv rejalarini yozib olinglar. Ma'lumki shu B26-B27 demak talabalari mana bu Zoom demak programmasini berdik. Demak shu Zoom programma bilan sizlar tanishib boryapsizlar o'rtoq talabalar. Shuning bilan birgalikda demak har dushanba kuni ikkinchi juftlikda demak favqulodda vaziyat fuqaro muhofazasi fanidan dars olib boraman. Men yana o'zimni tanishtiraman. Dasim Shokirdek mening otim. Demak texnosfera xavfsizlik kafedrasi dotsentiman. O'rtoq talabalar bir-biringizga uzatib shu Zoom'ga kirib darslarni sizlar bilan amalga oshirib borsak shu. Endi daftaringizga yozib qo'yinglar bugungi mavzu rejasi himoya inshootlarining vazifasi, ularning turlari, ikkinchisi himoya inshootlarining qurilma va jihozlari, keyingisi tez quriladigan himoya inshootlari. Himoya inshootlari deganda bu aholini texnikalar va moddiy mulklarni tabiiy ofatlar, avariya, halokat oqibatlaridan hamda qirg'in qurbonlar va ularning ikkilamchi ta'sir omillaridan saqlaydigan muhandislik inshootlari. Ba'zi bir joylarda fuqaro muhofazasi bino inshootlari degan so'z uchratiladi. Demak, ularni oraliq savollar, oraliq nazoratda, yakuniy nazoratlarda demak uchratiladi. Endi shu holatlar bo'ladiki, o'rtoq talabalar, himoya inshootlari deganda himoya inshootlari asosan demak bo'linadi. Demak, birinchisi himoya inshootlari sinflarga bo'linadi. Birinchisi himoya xususiyatiga qaraladi. Mana himoya xususiyati deganda, masalan, kimyoviy, radioaktiv materiallar problemalar qo'llanilganda biz boshpanalarga tushishimiz kerak. Biz boshpanalarda berkinishimiz kerak. Boshpanalar. Masalan, Toshkent davlat temir yo'l hozirgi transport universiteti bo'ldik. Oldingi temir yo'lda o'sha balansiga o'tgan 1976-yilda taksilar bino inshootlari bo'yicha SNIT degan narsa, sanitariya norma pravila degan narsa yaxshi narsa. Ana o'sha talablarga asosan demak boshpana qurilgan bizda bor. Mana shu an'anaviy dars boshlaganimizda sizlar bilan o'sha joyga kirib o'rganib chiqamiz. To'g'ri, bu boshpana beki podbulga o'xshagan joy bo'ladi. Ikkinchisi demak vazifasiga ko'ra inshootlar foydalanadi. Masalan, bizda ikki xil ko'rinishdagi boshpana bo'lishi mumkin. Masalan,
o'sha kimyoviy radiatsiya bakteriya qo'llari ko'rinadi, o'sha podbollarga olib chiqdik. Bu yerda demak, havoni tozalab beradigan filtr, ventilyatsiya xonalar, suv saqlaydigan xonalar, odamlarni yotib o'tirib turish uchun maxsus naralar deylik, yoki haligi yog'och kalavatlar deylik. Shuning bilan oziq-ovqat saqlaydigan xonalar. Kerak bo'lsa, odamlarni o'sha yerda yuvinib taralish uchun maxsus xonalar haligi zarurxona, yuvinish xonalari, oziq-ovqat saqlash xonalari, shaxsiy buyumlar, shaxsiy himoya vositalari saqlash xonalari, maxsus chiqish yo'llari, asosan ikkita chiqish yo'li bo'ladi. Ikkita eshik bo'ladi, germetik yopiladigan eshiklar bo'ladi bolalar. Birinchi xonaga kirib olganda ichkari yopib o'tiradi, tashqaridan qattiq germetik yopib turib, xuddi podvodniy lodkada ichkariga suv kirmaydigan qilib rezinalar qilingan bo'ladi, keyin ichkarini ochib ichkariga kirib oladi. Demak, ventilyatsiya moslamalar, havoni tozalab beruvchi moslamalar tashqaridan havoni so'rib, tozalab, ichkariga toza havoni kiritadi. Tashqa ichkarida ishlatib bo'lingan havoni so'rib oladigan maxsus moslamalar bor. Biz boshpanamizga tushamiz, albatta bu narsani o'z ko'zingizlar bilan ko'rib, o'sha yerda birgalikda amaliy mashg'ulotlar o'tkazamiz. To'g'ri, odamlarni evakuatsiya qilish. Endi shu evakuatsiya deganga so'z hali bor, sizlar dars o'tamiz. Evakuatsiya bu zarba o'chog'idan xatarsiz joyga insonlarni olib o'tish, mana bu evakuatsiya deb ataladi. To'g'ri, ko'chirish degan bor. Demak, vazifasiga ko'ra u protiradiatsiya nukriti, demak, favqulodda vaziyatlarda umumiy qirg'in qurollari qo'llanilganda qutqarish. Ikkinchisi bo'lishi mumkin, misol tariqasida ochiq turdagi boshpanalar. Masalan, o'zastrasin, bir shaharda kuchli yer qimirladi masalan. Bir necha ming odam boshpanasiz qoldi, uysiz qoldi, joysiz qoldi, elektrsiz qoldi, suvsiz, gazsiz qoldi. Demak, u qandaydir yashash kerak, kun sovuq. Demak, shu joylarda odamlarni xatarsiz joyga evakuatsiya qilinadi, ya'ni xatar joyga ko'chiriladi. Masalan, Toshkentga qimirlagan bo'lsa, Jizzaxga ko'chirish mumkin. Javuzo bo'lsa, masalan, Chinozga ko'chirish mumkin. Jizzaxdagi masalan, Agro kollejga olib joylab qo'yildi, sinf xonalarini bo'shatdi, odamlarni o'sha yerga joyladi. Demak, favqulodda vaziyatlarni maxsus omborlarda issiq kiyim yoki patchak boshqalar berildi. Demak, bu ochiq turdagi boshpana. Mana shu boshpanalarda ham o'sha yerda masalan 3000 ta odamni joylab qo'ygan bo'lsak yoki 2000 ta odamni joylab qo'ygan bo'lsak, aholini biz o'zga shart-sharoit yaratib berishimiz kerak. To'g'ri, masalan, ichimlik suvi kerak masalan. Maxsus yuvinadigan xona kerak bo'lsa, tibbiyot yordami bo'lishi kerak bo'ldi. Qolaversa, odamlarni kiyimini tartibni saqlaydigan jamoatchilik tartibni saqlaydigan maxsus guruhlar tashkil qilib qo'yishimiz kerak. Yoki bo'lmasa kerak bo'lsa, biror bir joyda palatchini garovdor qilishimiz kerak, palatkalar qurishimiz, odamlarni joylashtirishimiz, hamma shart-sharoitni ma'lum kun, masalan, bir sutkami, uch sutkami, besh sutkami o'sha yerda turadigan bo'lsa, shart-sharoitni yaratib berishimiz kerak. Mana bu vazifasiga ko'ra bo'ladi. Endi ikkinchi bor qurilish muddatiga asosan, qurilish muddati endi boshpanalarni asosan loyiha bo'yicha quriladi. Demak, birinchisi bino inshootlar tagida. Bino inshootlar tagida. Ikkinchisi quriladi, masalan, bino inshootlardan sal uzoqlarda. Demak, o'sha hovlida. Shu yerda bir narsani sizlarga aytib o'tardim, mutlaq talabalar, mana kelajakda korxonaning rahbari bo'ldinglar. Boringki, masalan, qaysidir bir kollej direktori bo'ldinglar, yo'q bo'lmasa birorta oliy bosh rektor bo'ldinglar. Mana bizga gapirib deyman. Yo'q bo'lmasa litiy mexanitskiy zavodda direktor bo'ldinglar. Siz o'sha yerda korxonani, demak, birinchi rahbari fuqaro muhofazasi rahbari hisoblanadi. Siz o'sha yerda fuqaro muhofazasi rahbari bo'lganingizdan keyin fuqaro muhofazasi uchun kerakli bo'lgan barcha ishlarga siz to'g'ridan-to'g'ri javob beradigan insonsiz. Demak, sizda ham o'sha korxonangizda boshpana bo'lishi, demak, bir necha yuz odamni o'sha boshpanani sig'imiga qarab odamlarni o'sha ta'sir etuvchi faktorlardan muhofaza qilishingiz kerak va talab qilinadi. Shuning uchun mana sizlarda rasmni ko'rib turibsizlar, o'sha snip normasi bo'yicha qurilgan, demak, boshpana mana ko'rib turibsizlar, maxsus havo so'rish moslamalari, odamlarni o'tirish uchun moslamalar, daryoda qo'shimcha xonalari bor, haligi aytganidek ovqatlanadigan shaxsiy buyumlar saqlaydigan, yuvinadigan, suv saqlaydigan, havoni tozalash moslamalari, mana bu demak fuqaro muhofazasining bino inshootlari hisoblanadi. Yoki masalan ko'p qavatli binolarga joylashgan bo'lishi mumkin. Mana ko'rib turibsizlar, tepadagi qavatli bino maxsus naralar, suv saqlash xonasi, havo tozalab berish xonasi va hokazo va hokazo xonalar. Endi shunday bo'lishi mumkinki, oddiy nima deydi, panajonlar bo'lishi mumkin. Mana masalan
uy holatda chuqur qazib oldingiz, podvol qazib oldingiz. Mana bu yozyapti, mana chuqurligi 1-2 metr, qani kengligi 1-1-1-20 deyapti. Keyin deyapti, pastdagi chuqurligi 80 sm deyapti. Mana bu deydi, joylarni qilishingiz deydi, turli xildagi, demak, radioaktiv moddalar tarqalgan, yoki ommaviy qirg'in qurollari qolganda, siz masalan shu yerlarga tushib, demak, o'zingizning joningizni saqlab turishingiz mumkin bo'ladi masalan. Himoya shartlari vazifasiga ko'ra mana bo'lyapti. Aholini himoya qilish uchun tibbiy muassasa bo'lishi mumkin, boshqaruv idoralari bo'lishi mumkin. Qurilish muddatiga ko'ra oldindan qurilgan, zarur paytda qurilgan bo'lishi mumkin. Keyingisi insonlarni joylashtirishga qarab binolarni yer talosida bo'lishi mumkin. Boy oz ko'rdingizlar bilan va alohida qurilgan bo'lishi mumkin. Mana bu demak keyingisi konstruksiyasiga yopiq turdagi inshootlar mana haligi biri u ikkinchisi ochiq turdagi inshootlar. Demak mana bu demak fuqaro muhofazasining bino inshootlaridan biri ekan. Endi binolarning mana oddiy misol mana o'quv dargohi tegida demak boshpana qilib qo'yibdi masalan. Keyingisi mana bino uni tashqarisida hovlisida mana boshpana joylashgan. Boshpananing asosiy vazifasi demak kelishdik favqulodda vaziyatlarda insonlarni nima qilish? Demak, xatarsiz joyga ko'chirish, shu yerda insonlarni saqlash. Yoki bo'lsa mana aloqa bo'lgan boshqanda mumkin. Mashina bemalol kirishi mumkin, insonlarni joylashtirish mumkin. Tepasi mana yopiq. Hech kimga xalaqit bermaydi. Demak, asosan ular sinf talablariga asosan bo'linadi. Birinchisi sig'imiga ko'ra kichik masalan. Demak, 600 ga yaqin yashirinuvchilar bo'ladi. To'g'ri, u yerda 600 ta odam bo'lishi mumkin. Yani bu savol tug'iladi. Domlar, bizning universitetimizda nechta odam sig'adi? Sinf talablariga ko'ra bizda 450 kishiga mo'ljallangan. Bu pasporti bo'yicha shunaqa. Undan keyin katta boshpanalar, masalan 2000 dan ko'p yashirinuvchilar. Yo'qsa ham o'rtacha boshpanalar 600 dan 2000 gacha bu yashirinuvchilar. Bu demak bizda protiradiatsiya, radiatsiyaga qarshi boshpanalar deganda, demak, tushunishimiz mumkin bo'ladi. Endi qanday xonalar bor? Birinchidan boshpanada kirishda germetik eshik bo'ladi, ikki tomonlama. Chap tomonlama kirish, o'ng tomonlama. Har ikki tomonda ikkitadan eshik. Birinchi eshik ochiladi, odamlar yig'ib olinadi. Birinchi eshik yopiladi, keyin ikkinchi eshik ochib, odamlar ichkariga kiritiladi. Ikkinchisi maxsus xona, filtr ventilyatsion xona bor. Bu yerda havoni tashqaridan surib olib protivagazi filtrga o'xshagan qotdi filtrlardan o'tkazi, demak ichkariga kiritadi xolos. Mana bu filtr ventilyatsion moslamasi. Keyingisi, demak filtr ventilyatsion moslamalaridan tashqari qo'shni xonada, demak maxsus suv saqlash xonalari, ichimlik suvini saqlash xonalari. Yodilardan chiqmasa, demak o'sha yerda yashiruvchilarga bir sutkada bir insonga 3 litr suv berishimiz shart. Mana undan keyin nega umumiy foydalanish xonalari masalan erkaklar uchun, ayollar uchun, invalidlar ishqolish uchun. Keyingisi maxsus chiqish zaxira yo'li bo'ladi bolalar tashqariga, odamlar tashqariga chiqib ketadi, har ikkalasi yopilib qolsa. Ana undan keyingisi demak bizlarda tibbiyot xonasi bo'ladi. Ana undan keyingisi oziq-ovqat saqlash xonasi bo'ladi. Saqlash xonasi bo'ladi. Ana undan keyingisi, demak, maxsus himoya vositalarini saqlash xonalari. Ular asosan boshpanalarda bo'ladigan xonalar, boshpanalarni demak, gap qo'yiladigan demak xona. Mana oddiy misol, germetik eshik bo'lsa, qalinligini qaranglar, mana masalan rezinadan qilingan, maxsus mana bu yopilgandan keyin ichkaridan na ovoz, na havo, na suv, na biror narsa kiradi, germetik. Mana bu birinchi eshik. Umidki odamlarni yig'ib oladida tashqariga insonlarni kiritib olishadi. Mana masalan ikkinchisi bino inshooti hovlisida joylashgan. Mana buni mana bitta germetik eshik, mana birinchi qo'yib qo'yibdi. Ikkinchisi asosiy xona odamlar o'tiradi va filtr ventilyatsion xonalar, xonalar demak havoni tozalab berish uchun bo'linadi. Demak boshpanalar bo'linadi. Birinchi asosiy yashiruvchilar bo'linmasi, odamlarni o'tiradigan joyi, ikkinchisi o'sha tambur degan joyi bor. Yordamchi xona, filtr ventilyatsion xona, sanitar xonalar, dizel elektr stansiyasi, chunki tashqarida svet o'tsa
odamlarga sivetirish kerak. Kirish chiqish xonalari. Demak, mana oddiy misol, mana oddiy boshpana masalan, mana ko'rdinglar, o'quv dargohida qilib qo'yilgan masalan, mana bu yerda intervensiya va masalan, maxsus xonalar, bu xonalarda odamlarni o'quv taktik mashg'ulotlarini o'tkazish mumkin o'sha boshpanada. Kerak bo'lsa, ularni hammasini bo'shatib, odamlarni, demak, nima qilish mumkin? Chiroyli qilib tashkil odamlarni o'sha saqlanish tashkil. Mana keyingisi filtr ventilyatsiya xona mana. Amti elektr dvigateli bizlardagi 2 kilovatt elektr dvigateli turibdi bolalar. Agar svet o'chib qolib, dvigatel bo'lmasa, mana bu yerda odamlar ruchni qo'lda aylantirib, ichkariga havo kirishi navbatma-navbat tashkil qilish mumkin bo'ladi. Xo'p, keyingisi mana filtr ventilyatsiya moslamalarini ko'ryapsizlar, mana filtrlar hammasi tashqari etga kiradi. Mana bu boshpanalarga asosan, demak, bo'ladigan talablar. Boshpanalar quyidagi tizimlarni ega bo'lishi kerak. Demak, birinchi filtr ventilyatsion, elektr ta'minot, aloqa tizimi va bitta narsa aytib o'tish kerak, o'sha yerda fuqaro muhofazasi shtabi uchun maxsus xona bo'lishi kerak, tashqarida aloqa bo'lishi kerak. Isitish tizimi bo'lishi kerak, ko'cha sovuqda odamlar sovib qolmasligi kerak. Suv kanalizatsiya bo'lishi kerak, chunki odamlar yuvinish kerak, kechirasizlar, foydalanish kerak. Keyingisi asbob ishlanar, dozimetrik pribor, nima uchun hali sizlar bilan hududni radiatsion holatini, kimyoviy razvedka pribori, VPX, hududni kimyoviy holatini aniqlash uchun. Himoya kiyimlari, OZK, protivogazlar, gaz niqob OZK, o't o'chirish vositalari kerak bo'ladi, demak, dora holati bo'lsa. Avariya zaxira asboblari chiqish kerak. Keyingisi, demak, bizda oziq-ovqat xonasi bo'lishi kerak, sanitar ashyolar bo'lishi kerak, nasiyka masalan. Dori darmon bo'lishi kerak. Va shuning bilan birga boshpanalarning, demak, joylashishiga qarab turib, demak, hamma talab qo'yilgan holatlar bo'lishi kerak. Mana oddiy quvurda masalan boshpana qilib qo'yishdi. Bu qattiq zarbani saqlashga hamda insonlarni radiatsion nur olishdan saqlanishidan saqlanadi masalan. Bir qavatli uy ichida boshpana qilib qo'yishgan masalan, podvalni pomeshchani, yerto'la qilib qo'yishgan masalan boshpana. Mana bu alohida bir joy qilib qo'yishgan. Mana bu haligi boshpanalarning mana ko'rinishi. Endi bu yerda rasmga olgan asosan bu yerda yopiq holatda shu zarba to'qinidan demak saqlanib qolish uchun demak qilingan demak boshpanalardan biri. Yoki ochiq xandak shaklidagi boshpanalar. O'rta talabalar demak bizga yarim soat ajratilgan edi. Bu o'tilgan darsda yuzasidan kimda nima tushunmovchilik bo'lsa Telegram orqali bilanga savollar jo'natishingiz mumkin. Men Telegram orqali javoblarni sizlarga jo'natib, savol-javob qilamiz. Shu konspekt daftariga 3 ta o'quv savolini yozib qo'ysangizlar, birinchi o'quv savoli, demak, fuqaro muhofazasi haqida tushuncha desanglar, nimani tushundinglar? Bo'yicha sizlarga tushuncha berdim. Ikkinchisi, demak, favqulodda vaziyat haqida tushuncha nima? Va uchinchisi, fuqaro muhofazasining muhofaza inshootlari, demak, qanday muhofaza inshootlari bor? Shular haqida keyingi darsimizda Telegram orqali yoki chiqib savol javob bersak. E'tiboringiz uchun rahmat. Demak, nima savollar bo'lsa, bemalol savol javob qilishingiz mumkin. O'shaniki bo'ldimi? Qaysini bosaman endi? Astanavit. Yarim soat bo'ldi-yu, buni endi yozish kerak. Razim biladi endi buni. Razimga qitillayman, hozir ko'tarib boraman buni. Qasamlar, qasamlar. Qasam ko'p narsa aytib berdi. Noqul. Razimga olib boraman, saqlayib qilib bersin. Yarim soat dedi-yu, yarim soat o'tdim, bo'ladimi? Bo'ladi. Ey bola. Okey, mana buni qanaqa qilib saqlanib qilardiz? Yarim soat o'tdim. Zo'r, 4 ta bola qo'shildi, zo'r bo'ldi. Berdingizda kamandani qo'shib qo'ydingizmi? Ha, prinyat, prinyat. Endi buni anaqa modelga kiritib qo'ying, atchot qilib. Xo'sh, endi buni mana zo'r qilgan ekansiz, bolalarga bosh bo'ling. Buncha chiroyli olgan ekansiz. Internet haqida podkastda. Ha, internetdan. Ta, endi buni yopamiz endi, qani yopib, buni yopib, keyin atchotga kiritib qo'yadi degan joy bor ekan u. Bunu bunu qilardi. Yopishdi. Bu zapustili. Masalan, ishlar yaxshimi? Astanavit demaklar, astanavit qo'yib o'tsak, astanavit. Mana, o'chirdim.
de kılıcı. Hop, nasıl deneyim? Çıkıyoruz. Bazen o bu lan, bazen bir miştokta fazla.